Oppoq matoga mahorat bilan chizilgan bejirim naqshlar hunarmand mehnati bilan go'zal san'at asariga aylanadi. Kashtaruz Gulmira Qurbonova 15 yildirki ana shu hunar bilan shug'ullanadi. 7 sinfda o'qirdim. Otam, onam naqsh gullarini chizishni o'rgangin deganlarida, hattoki ko'zimga yosh olib, "Yo'q, men chiza olmayman, bu ishni qila olmayman" degan joylarim ham bo'lgan. Shu o'rinda ota-onamga katta rahmat aytamanki, kuchli darajada motivatsiya berib o'tdilar, chunki doim aytardilarki, "Sen qila olasan bu ishni. Sen uddalay olasan." Ota-onasining turtkisi va qo'llab-quvvatlashi natijasida Gulmira Qurbonova bugun ustozlik darajasiga erishib, mohir kashtado sifatida qizlarga hunar sirlarini o'rgatmoqda. Hududdagi Barkamol avlod bolalar maktabida 7 yo'nalishda 65 turdagi kasb hunar sirlari o'rgatiladi. Ular orasida kashtachilikka qiziquvchilar talaygina. Ustozimiz bizga kashtachilikdan har xil naqshlarni chizishni, tikishni o'rgatadilar. Meni har bir ishlarim o'zimga quvonch bag'ishlaydi. Mana qishlog'imizda bir necha xotin-qizlarni ish bilan ta'minlab kelmoqdamiz. Dugonamdan turli xil yostiq jildlarni, kostyumcha, devorga zardo'zlarni tikishni o'rganmoqdaman. Bizning kashtalarimiz nafaqat O'zbekiston bo'yicha, balki chet ellik sayyohlarimizni ham qoyil qoldirib kelmoqda. Buxoro kashtachiligining ajralib turadigan asosiy xususiyatlardan biri bu uning naqshida bo'lib, ularda asosan anor, bodom va qalampir munchoqlar tasvirlanadi va ularning o'ziga xos ma'nolari mavjud. Misol uchun anor gulining ma'nosi serfarzandlik, serdavlatlik ma'nosini anglatadi. Bodom gulimiz esa tinchlik, osoyishtalik. Atrofiga chizadigan qalampir munchoqlari esa oilaga ko'z tegmaslik ma'nosini anglatadi. Bu kashtachilikda aynan mana shu gulni chizish degani emas, bu tabiatimiz gul naqshlaridan foydalanib, doira guli, turli xil kapalak gullaridan, hattoki hayvonlar, ilonlar, toshbaqa, turli xil qushlarni rasmlarini ham kashtaga solishimiz mumkin. Kashtadagi har bir bejirim va yorqin ranglar 500 yil davomida saqlanib qolinishi uchun ham ushbu hunar naqadar qimmatli ekanligini anglash mumkin. Aynan ushbu ranglar tabiatning o'zidan olinadi. Xususan anor, piyoz hamda yong'oq po'stloqlari, shu kabi turli meva hamda sabzavot, shuningdek daraxt ildizlaridan ushbu ranglar olinadi. Hunari orqali ko'plab nufuzli tanlov va festivallarda munosib ishtirok etgan Gulmira Qurbonova Barkamol avlod maktabidagi kashtachilik to'garagidan tashqari uyida qishlog'idagi o'nlab xotin-qizlarga hunar sirini o'rgatarkan, bu orqali qadimiy hunar turining umrini yashartirishi barobarida har bir xonadonga rizq baraka kelishiga hissa qo'shayotganligidan faxrlanadi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.